بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آيينين روزة سنة تطمقنا bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyining kechalarini bedor o'tkazishni bizlarga sunnat qilgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. عزيز ومحترم دين قرداشلارımız، أولا سizlərinə barchalaringizni başımızga soyabon bo'lib kelgan 12 oyining sultoni bo'lgan oylarning ichida eng afzali bo'lgan muborak Ramazon oyi bilan tabrik etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyni hammamiz uchun xayrli, barakali bo'lishini nasib etsin. Bu oyni kunduzlarini, ro'zalarini mukammal tutib, kechalarida bedor bo'lib ibodat bilan o'tib, ko'p-ko'p savoblarni, ajrlarni jamlab olishimizni nasib etgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizni o'zining oylari ichidagi eng ulug' oyga sog'-salomat yetib kelishimizni nasib qilishini o'zi buyuk bir baxtimizdir. Endi ana shu baxtdan unumli foydalanib, bu oyning ibodatini mukammal qilish harakatida bo'lishimiz kerak. Albatta, mana shunday ko'rkam bir masjidda tinchlikda, omonlikda, xotirjamlikda jamlanib, Ramazon oyi sharafiga Allohning kalomi Qur'oni Karimni xatm qilishga bel bog'laganimizni o'zi ham buyuk bir baxtdir. Alloh o'zi mana shunday baxtlarga muyassar qilganiga shukrlar bo'lsin va bu kabi baxtlarimizni bardavom bo'lishini, ziyoda bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Albatta, siz kabi qalblari iymonga to'la, yuzlaridan ixlos ziyosi porlab turgan, ko'zlaridan iymon nurlari chaqnab turgan ixlosli mu'min musulmonlar bilan uchrashib Ramazon darslarini boshlashimizdan bag'oyat baxtiyormiz, mamnunmiz. Alloh subhanahu va taologa shukronalar aytamiz. Hammamizga ma'lumki, Ramazon oyi Islomning 5 ruknidan biri bo'lgan roza tutish oyi hisoblanadi. Ramazon oyi Qur'on oyi hisoblanadi, chunki aynan shu oyda Alloh taolo o'zining oxirgi kalomi Qur'oni Karimni nozil qilgan. Ramazon oyi taqvo oyi hisoblanadi, chunki Alloh taolo Qur'onda shuni o'zi aytib qo'ygan. Ramazon oyi mehr muhabbat oyi, Ramazon oyi xayr ehson oyi, Ramazon oyi barcha yaxshiliklar oyi hisoblanadi. Shu bilan birga Ramazon oyi axloq odob oyi hamdir. Ramazonda insonning axloqi, odobi sayqallanishi, yuksak insoniy sifatlari o'z joyini topishi va yaxshi bir holatga kelishi hech kim uchun sir emas. Ramazonda sabr sayqallanadi. Ramazonda kishilarga bo'ladigan muomalalar yaxshilanadi. Ramazonda insonlardagi bor bad xulqliklar, beodobliklar chekinadi. Mana shu ma'noda ham Ramazon juda buyuk bir oy, go'zal islomiy axloqlar oyi ekanligini hech ikkilanmasdan
tak deb aytishimiz mumkin bo'ladi. Ana shu e'tibordan bu yilgi Ramazon oyining aynan axloq odobga oid ta'limotlarini siz bilan bizga beradigan foydalarini eslab o'tish, bir-birimizga eslatish, bilmaganlarimizni o'rganish uchun turkum suhbatlar qilishni azizlarimiz bilan, ulamolarimiz bilan, imom domlalarimiz bilan maslahatlatib, mana shuni demak rejaga qo'ydik. Hozirgi kunda alhamdulillah kishilarimiz avvalgi paytdagi ga nisbatan nihoyatda yaxshi bir holatga keldilar. Avvallari aynan ro'zani oladigan bo'lsak, bizlarni imom yoki ilmli kishilar sifatida bir iftorga taklif qilinsa, borib o'sha yerda iftorni og'zini ochgandan keyin shomni o'qib olaylik desak, yo 6 yo 7 yo 8 kishi zo'rg'a turar edi. Ro'za tutganlar ham shunaqa sanoqli edi. Mahallada 6 kishi, 7 kishi, men o'zim yashagan mahallani aytayapman, bo'lar edi. Lekin alhamdulillah hozir ko'pchilik namoz o'qishni o'rgandi va ixlos bilan o'qiyapti. Ro'za tutishga demak hamma bel bog'layapti. Haj alhamdulillah yildan yilga yaxshi saviyaga chiqib, adadlarimiz ko'payib boryapti. Shuningdek zakot beradiganlarimiz ham o'rganishib, so'rashib, qo'llaridan kelganicha bu ibodatni ham ado etishmoqda. Shunga o'xshagan boshqa holatlar ham bor. Bu juda ham yaxshi. Nihoyatda xursand qiladigan darajadagi bir holat. Lekin shu bilan birga ana shularning orasida tashvishli mulohazalar, savollar ham bor. Ba'zi kishilarimiz nima uchun odamlar namoz o'qib turib yolg'on gapirishadi degan savolni berishyapti. Ba'zi bir kishilar nima uchun hajga borib kelib turib, yana odamlarni aldab mol-mulkini olib qochadi odamlar. Sababi nima deb so'rashyapti. Yana ba'zi birlar odamlar ro'zani tutib bo'lib, ertasiga hayit kuni yana nima avvalgi holiga qaytishib qolyapti deb so'rashyapti. Yana ba'zi bir ixlosli kishilarimiz, xo'p, namoz o'qidik, roza tutdik, haj umra qildik, zakotni ham berdik, endi nima qilamiz deb so'rashyapti. Mana shu savollarni hammasiga siz bilan biz bugun boshlayotgan turkum suhbatlar, islomdagi odob, axloq, ruhiy tarbiya masalasi javob beradi. Aynan ana shu nuqsonlar, siz bilan bizni tashvishga solayotgan masalalarni tubi hali biz ruhiy tarbiyani boshlamaganimizda. Ibodatlarni sirtda, namozni, rukuni, qiyomini, sajdasini, qoidalarini o'rganyapmiz. Lekin shu paytda qalbni qandoq tutish kerak, hali ta'lim olganimiz yo'q. Roza tongdan boshlab niyat bilan quyosh botguncha oziq-ovqat va shahvatdan o'zini tiyib turish ekanligini tushundik. Bunga ham amal qilyapmiz, lekin hali ro'zaning mohiyati, uning ruhoniyatini o'rganganimiz yo'q. Haj Makka mukarramaga borib, tavof qilib, sa'y qilib, boshqa arkonlarini ado etib keladigan ibodat ekanligini bildik, ko'rdik, qisman qildik. Lekin hajning mohiyati, ruhoniyati, haj paytida inson qalbini qanday tutmoqligi kerakligi to'g'risida hali dars olganimiz yo'q. Zakot ham shundoq. Ana ibodatlarimizda qilayotgan amallarimizdan ko'nglimiz to'lmayotganligi, nima uchun deb savol berayotganligimizning asosiy boisi ruhiy tarbiyani hali o'rganmaganimiz. Ruhiy tarbiya borasidagi so'zlar bor. Istilohlar ishlatiladi, gaplar aytiladi, lekin uni hali ilmiy tarzda sharh qilingani yo'q. Dars tarzida xalqimizga talqin qilingani yo'q. Uning foydasi, mohiyati va boshqa kerakli taraflarini xalqimizga tushuntirib berilgani yo'q. Mana shu ma'nolar, mana shu xotiralar o'ylab, tafakkur qilib, hamma narsasini joyiga qo'ygandan keyin siz azizlar bilan bu sohada ham qo'ldan kelganicha bir harakat qilish
niyatini Alloh subhanahu va taolo o'zi qalbga soldi. Mana shu harakatni boshlash niyatida turibmiz. Alloh subhanahu va taolo bu harakatimizni barakatli qilsin. Hammamizni ruhiy tarbiyadan xabardor qilsin. Qalblarimizni, ruhlarimizni, nafslarimizni poklash, azoda qilish, Allohning muhabbati bilan to'ldirish ibodatlarimizni ruhoniyatini, mohiyatini, haqiqatini, buyukligini his etish, ularni halovatidan bahramand bo'lish baxtini hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Azizlar, odamzod jism va ruhdan iborat. Insonning jismi Alloh taolo tarafidan loy qorib o'z qo'li bilan yaratgan sopolga o'xshagan narsa bo'lgan. Qur'oni Karim ana shunday vasf qiladi. Insonning jismi shu. Tanasi, badani shu. Loy tuproqdan loy qorilgan, loydan shakl yasagan, shakl qatib chersa ovoz chiqaradigan sopol tarziga kelgan. Ana badan shu. Ana shu badanga Alloh taolo o'z ruhidan jon tuflagandan keyin uni tanasi qimirlab o'rnidan turgan. Ana insonning mohiyati jonidan iborat. Qalbidan, ruhidan iborat. Allohning yuboradigan payg'ambarlari, tushiradigan kitoblari, buyuradigan buyruqlari aynan o'sha ruhga, qalbga qaratilgan, tanaga emas. Ana shuni haqiqatini biz bilishimiz kerak. Islom dini insonni jismini, tanasini tarbiyalash, sog'lom tutish, bemorliklardan davolashga e'tibor berganidek, insonning qalbini ham tarbiyalash, poklash, sog'lom tutish, bemor bo'lib qolsa davolashini yo'lga qo'ygan. Ana biz tanani, badanni, jismni muomalasini qilyapmiz hozirgacha. Lekin qalbni, ruhni, nafsni davosi sog'mi, sog'masmi, kasalmi, kasal bo'lsa qandoq ekanligini hali uncha bilganimiz yo'q. Demak, kelajakda qiladigan harakatimiz, o'rganadigan ilmlarimiz aynan mana shu narsaga qaratiladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda nafsimizni, qalbimizni, ruhimizni poklashga amr qilgan. Hozir imomdonlarimiz xutbani farzini o'qiganimizda birinchi rakatda Rasul akram alayhissalotu vassalomning vazifalarini bayon qiluvchi oyat karimani o'qidilar. Va yuzakkihim va yuallimuhum dedi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni, Muhammad alayhissalotu vassalomni va o'kishidan oldin o'tgan barcha payg'ambarlarni asosiy vazifalaridan biri insonlarning qalbini tazkiya qilish, poklash, tarbiya qilish, bemorliklardan davolash vazifasi bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomlarning barchalari qalblarning tabiblari bo'lganlar. Ana payg'ambar alayhissalotu vassalomlarning, Muhammad alayhissalotu vassalomning asosiy vazifalaridan biri demak, nafslarni tazkiya qilish, poklash. Tazkiya so'zi arab tilida ikki ma'noni o'z ichiga olgan. Birinchisi tozalash, poklash, ikkinchisi ziyoda qilish. Demak, qalbni poklash, tazkiya qilishga uringanda shu ikki narsa ko'zda tutiladi. Birinchidan qalbdagi nopokliklarni poklanadi, ikkinchidan qalbni maqomini kuchaytiriladi, ziyoda qilinadi. Ana shu ma'nodagi oyatlar, ya'ni inson qalbini poklashi lozimligi. Qalbini poklasa, demak yaxshi bo'lishi to'g'risida bir qancha oyatlar bor. Qad aflaha man tazakka va qad khaba man dassaha. Mana shu oyatlar va boshqa oyatlar. Ya'ni kimki nafsini pokizalasa, najot topibdi. Kimki nafsini iflos qilsa, tozalamasa, noumid bo'libdi. Demak, hamma narsa mana shuni atrofida aylanyapti. Shuning uchun biz bu haqiqatni nihoyatda yaxshi anglab yetishimiz kerak. Mana shunga e'tibor berishimiz kerak, asta-sekin o'rganmog'imiz lozim. Bu yerda qalb, nafs va ruh lafzlari bir-biriga nihoyatda yaqin lafzlar.
insonning ichki dunyosini ifoda etadigan, jonini, tirikligini, aqlini, hushini, hamma narsasini o'zida tutgan narsalar shu. Uch narsa bir-birini birlashib ketishi ham mumkin. Bitta bir-birini anglatishi ham mumkin, lekin ba'zi vaqtlarda xususiyatlari bo'lishi ham mumkin. Qalb so'zi o'zi aslida bir narsani ag'darish, o'zgartirish ma'nosida aytilgan. Insonning qalbini qalb deyishi o'zgarib turadi. Xursand bo'lsa xursand bo'lib ketadi, o'zini xafa qiladigan narsa bo'lsa xafa bo'lib qoladi, o'zgaruvchan. Shuning uchun qalb deyilgan. Qalb demak bir latif jism bo'lib, uni qalb ko'zi bilangina ko'rish mumkin, lekin siz bilan bizni badan ko'zimizga u narsa ko'rinmaydi. Nafs so'zi ko'proq shahvatga buriladigan tarafi, insonning ichki dunyosini shahvatga buriladigan tarafi, xoyi havasga buriladigan tarafi, dunyoni orqasidan yuradigan tarafini nafs deyiladi. Ruh esa bularni, demak, hammasini jamlagan oliy bir maqomdagi insonning ichki dunyosini, demak, nomi ruh deb ataladi. Qalb, ruh, nafslarni pokizalash deganda hammasi bir xil narsani tushunadi. Ana shu haqiqatlar, demak, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni sunnatlarida ham bor. Qur'oni Karimni aytib o'tdik. Endi insonni Alloh taolo yaratgani, uni o'zining ruhidan jon quflab tiriltirib jon kiritganligini aytib o'tdik. Ana shu maqomda insonni tashqi ko'rinishini, badanini, a'zolarini xalq deyiladi. Palonchini xalqi chiroyli desa, yaratilishi chiroyli degani, qomati go'zal degani, ko'rinishi go'zal. Ichki dunyoni, insonning ichki olamini xulq deyiladi. Bitta harfda bor, xalq, xulq. Demak, tashqi ko'rinish, badan, a'zolar hammasi xalq. Palonchini xalqi go'zal desa, demak, badan tuzilishi, qaddi qomati chiroyli degani. Xalqida aybi bor desa, demak, ko'rinishida biror aybi bor. Xulq desa, ichki dunyoni tushuniladi. Va palonchini xulqi go'zal desa, demak, bu odam ichki dunyosi go'zal odam ekan. Qalbida, nafsida, ruhida poklik bor ekan, yaxshilik bor ekan degan tushuniladi. Demak, bu xulq deb ataladi va xulqni yaxshi yomonligi insonni qilayotgan amalidan belgilanadi. Birov bilan chiroyli muomala qilsa, xayr ehson qilsa, yaxshilik qilsa, bu xulqi go'zal odam deyiladi. Chunki xulqini undayotgan narsasidan u go'zal ishlarni qilyapti. Bir odam badxulq bo'lsa, odamlar bilan urush janjal qiladigan bo'lsa, yomonligini ketidan quvib yuradigan bo'lsa, bu odam badxulq odam, xulqi yomon odam deyiladi. Chunki qilayotgan ishlari yomonligi uni xulqiga, demak, dalolat qilib turibdi. Endi qadimdan, islom kelishidan oldin, insoniyatni tafakkuri boshlangan paytdan mutafakkirlarning o'rtasida tortishuv bo'lgan. Insonning xulqi, xulqi atvori o'ziga qo'shilib yaratilgan bo'ladimi? Yoki tug'ilganidan keyin paydo bo'lib, uni kasb qiladimi? Tortishuv. Mutafakkirlar, faylasuflar, o'sha nomi chiqqan yunonlar hammasi tortishgan. Bu tortishuvda ikki tarafga odamlar bo'linishgan. Birlari aytganki, insonning xulqi atvori Alloh uni yaratgan paytida qo'shilib yaratiladi, onasining qornida turganda. Tug'ilgandan keyin o'zi tanasi o'sgan sari xulq atvori ham o'sib borib, o'sha yaratilganda nima bo'lsa shu bo'ladi. Boshqa hech qanaqa u bu dunyoda yurib o'zini xulqini o'zgartira olmaydi, mumkin emas. Ikkinchi birlari aytganki, yo'q, xulq atvor bu insonni onasining qornidagi bo'lgan paytda umuman yo'q bo'ladi. Dunyoga tug'ilganda inson quruq badani bilan tug'iladi. Unda na xulq bor, na odob bor, na boshqa bor. Buni hammasini bu dunyoda yashab yurib, sekin-sekin o'rganadi.
o'rganib, yaxshilarini o'rgansa yaxshi odam bo'lib qoladi, yomonlarini o'rgansa yomon odam bo'lib qoladi degan fikrni aytishgan. Tortishuv mana shu darajada islom nuri dunyo munavvar bo'lguncha davom etgan. Islom kelgandan keyin insoniyatni barcha zalolatlari, yomonliklarini to'g'rilashga, yaxshilashga, haqiqatni bayon qilishga o'tganda bu masala ham hal bo'lgan. Qur'on oyatlari bilan, payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bilan bu masala ham hal bo'lgan. Hal qanday? Inson onasini qornidagi paytda otasida bor, onasida bor hislatlar qo'shilib u bilan birga bo'ladi. Ya'ni xamir turishi bo'ladi. Insonning ichki dunyosini, xalqini kichkina bir mujassami bo'ladi. Xuddi badani ham ota-onasiga o'xshab kichkinagina, mushtdan kattaroq narsa bo'lganidek, ichidagi xulqi ham ana shunday kichkina tarzda ota-onasidan o'tgan bo'ladi. Ana endi tug'ilgandan keyin jismini tarbiya qilib yaxshisa, yaxshi baquvvat jism bo'lib o'tgandek, ruhini ham tarbiya qilib borsa, chiroyli, go'zal ruhga aylanadi. Jismni beparvo qoldirib, buzilib, noto'g'ri bo'lib qolishiga sabab bo'lgandek, ruhini ham tarbiya qilmasa, u ham hali bori ham yo'qolib, yomonlikka aylanib, yomon xulqlik odam shakliga kirib qoladi, deyishgan. Ana shuning uchun bizi islom dinimizda insonni jismiga tarbiya berish bilan birga ruhiyga tarbiya berish ham qadamma-qadam tengma-teng borishi ta'minlangan. Faqat jismini tarbiyalab ruhini tashab qo'yish mumkin emas. Jismoniy tarbiya bergan ota-ona, ustozlar, mudarrislar farzandga, talabaga ruhoniy tarbiyani ham tengma-teng berib borishlari kerak. Imom Abu Hamid G'azzali mana shu masalani muhokama qilib turib aytadilarki, xulq atvor inson bilan qo'shilib yaratilgan bo'ladi, u mutlaqo o'zgarmaydi degan odamlar noto'g'ri gapni aytadilar. Agar xulq o'zida bo'lsa-yu zarracha o'zgarmaydigan bo'lsa, unda Qur'onni tushirish odamlarni ruhini poklab deyishga nima keragi bor? Va'zni, nasihatni, ta'limni, tarbiyani nima keragi bor? Deydilar. Yana misol keltirdilar. Voy odamlar, o'ylanglar. Otni, hayvonni ushoq olib kelib o'rgatib, nima ishora qilsa shuni qilishga o'rgatyapti. Itni olib kelib o'ynatadi. O'rgatadi shuni. Nimaga odamni tarbiyalamaslik kerak? Ana shu tarzda, demak, islom ulamolari axloq masalasini ham ilohiy ta'limotlar asosida juda mukammal ravishda hal qilganlar va bu tarbiyani dunyoda birinchi bo'lib mukammal tarzda yo'lga qo'yganlar. Ana xulq, axloq deganimizda insonning o'zida mavjud bo'lgan bir sifatni tushunamiz. Bor narsa shu. Bu shunday darajadaki unga singib ketgan. Ana shu singib ketganligidan shu axloqini ishlatish hodisasi bo'lsa, o'ylamasdan ishlaveradi. Ana birovni axloqi halimlik. Ya'niki, achchig'i uncha-munchaga chiqmaydigan sifatga ega, maqtovli sifat. Shu odamni birov kelib g'ashiga tegsa, achchig'ini chiqarsa, jilmayib turaveradi. U o'zini urintirib, mana shu achchig'im chiqaryapti, men o'zimni saqlay demaydi. O'zida bor bu tarbiya tayyor turibdi. Ana xulq mana shunaqa bo'ladi. Badxulq bo'lsa, azgina unga g'ashiga tegmasa ham, yonidan o'tsa ham baqir-chaqir qilib, nimaga unaqa qilyapsan deyoradi, chunki u ham bor bunda. Ana shu narsa bor. Endi bitta savol. Biz xulq, odob deymiz, odob, axloq deymiz. Nima farqi bor orasida? Odob bilan axloqni orasida nima farq bor? Men shu gapni ko'p odamlarga berdim, javob yo'q. Ikkovi birmi? Yo'q, bir emas. Bir emas. Xulq insonning o'zida mujassam bo'lgan doimiy sifat, bardavom sifat. Odob xulqning samarasi. Tushunalingmi? Mani xulqim yaxshi bo'lsa, qorakamni ko'rib, uzoqdan salom berib kelib so'rashsam, demak, shu so'rashishim odobim mana. Xulqim shunga mani undadi. Bu kishining muomalasini go'zal qildim,
demek ben adab görsettim. Şunu kımasdan salam vermeye gerdeyi otip etsem, demek ben bir adabman. Halbuki hemen içimde hulkum beni adabke çakır almadı. Şunu beni yol almadı. Ana şu, demek hulk daimi sıfat, adab hulkunun semeresi. Demek hulku yaxşı bugün adamın adabı, yani kişiler bilen buladigen muamulesi çirayli buladı. Hulku yaman bugün adamın adabı, yani kişiler bilen, özgeler bilen, dünya bilen buladigen muamulesi yaman buladı. Bana şu farkını biz cüde yaxşı bulvalışımız gerek. Adab nime, demek hulk nime, ahlak nime, ve bunların esasını ve başka taraflarını yaxşı düşünmesek, ruh nime, kalb nima, nafs nima, keyingi sohbatlarda ham inshaalloh bu narsalarni o'zini aytib ketaversa odamlar tushunadigan bir holatga kelib qoladi. Ana endi axloq muhim narsa ekan. Mana shu muhimligini biz bitta oyat bilan, bitta hadis bilan yana ham to'liq tushunib yetishimiz mumkin. Alloh subhanahu va taolo Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin vasf kılgan ayette etedi ki Euzubillahimineşşeytanirracim ve inneke le'ala hulukin azim. Elbette sen ey peygamber büyük hulukta sen dedi Allah Teala. Yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'nin en acayip sıfatlerinden biri o kişinin hulukları büyük ekerliğinde. O kişinin hulukları uluk huluk burada bulmayan. O kişinin zavcayı mutahharaları Ayşe anamız radıyallahu anhadan sahabalar gelip Resulullah'ın hulukları ne mi bugün degenleri de kâne hulukuhul Kur'an degenler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın hulukları Kur'an idi. Yani Kur'an'daki barca yakşı sıfatlarını o zat özde mücessem kılgen idiler. Hayatke tatbik kılgen idiler. Hayatta trik Kur'an bulup iki ayakları bulan yürgen idi. Kur'an ahlaklarını hem ana şu alamga teretken idiler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özleri merhamet kılıp aytadılar ki innemâ bu'istu li utemmime mekârimel ahlâki. Ben peygamber bulup yubarır geldim. Keremli ahlaklarını mükemmelleştiriş için, batamam kılış için dediler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın peygamberliklerini baş maksatlarından biri yakşı hulklarını bütün dünya boyunca mükemmel kılış, batamam kılış, tola tokis kılış vazifesi eken. Bana bu cüda bir büyük narsa, uluğ narsa. Ana şu Kur'an esası da, bana şu sünnet esası da, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın hadisleri esası da, biz ahlaklarımızı güzelleştirip barışımız gerek. Yaman hulklardan çetlenip barışımız gerek. Biz nefsimizi pakizeleyip barışımız gerek. Ana şu büyük ve güzel hulklarını özümüzü asasi sıfatlarımızga eğlendirmişimiz gerek. Hazır bir zamandaki ulemalarımız, bizim ağaynlarımız büyük bir iş kıldılar. Ana şu işleri devamında Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın ahlakları ve o kişi kaytargan yaman hulklarını toplab organıştı. Ana o şu organıştı akıbatı bilin yaptı ki Kur'an-ı Kerim'de hadisi şerifte 200 tane husnul hulk var eken. 200 tane yakşı ahlak var eken. Ayetten delil var. Hadisten delil var. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın amellerinden delil var. Sahabalarının kırgelleri var. Şuningdek, Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şerifte, Resulullah'ın siyretleri de, sahabalarının yapları da 160 bitte yaman hulk var eken. Yamanlaşken, şunu kımeyler, yakın ile yolamaylar, bu yaman nasıl edip aytilgen. Kur'an'da hem aytilgen, hadiste hem aytilgen, sahabalar bunca hem amel kılgen. Hani, şunca büyük bir narsa var. Bunu hala biz ismini bilmeyemiz. Aslında ise onu kılışımız, cismimizde sindirişimiz, kalbimizde onu yürüyüşümüz gerek. Ana yani ne için biz bu derslerini kılıyapmız? Ne için bana bu hareketini başlayapmız? Hiç bu megende, şu masjidde oturgenlerimiz şuna seni bilişimiz gerek.
Ana shunda ibodatlarimizga ruh kiradi. Xuddi haligi soqol tanaga Alloh ruh kirgizgandek. Ana shunda qilayotgan amallarimizga ruh kiradi. Ana shunda qalbimizdan biz o'zimiz qilayotgan ibodatni, ado etayotgan amali solihni va qilayotgan muomalalarimizni halovatini qalbdan totamiz. Mana shundan bahramand bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizni mana shu ma'noda qalblarimizni pok bo'lishini, qalblarimizni o'zining muhabbatidan boshqa narsaga joy qolmasligini nasib qilgan bo'lsin. Parvardigor olam mana shu oyda shunday ulug' bir demak maqomlarni o'rganib, ularga qo'limizdan kelganicha amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin. Savol: topgan pulimiz o'zimizga yetmaydi. Otamiz topgan pullarning halolligiga esa shubhamiz bor. Ya'ni ular haromdan topadilar. Nima qilaylik? Bu ma'no agar farzandlar otasini nafaqasida bo'lsa, otasi ularni boqishi, nafaqa bilan ta'minlashi, demak, sobit bo'lgan narsa bo'lsa, farzandga hech narsa qilmaydi. U o'zining haqqini olyapti. Tushunarlimi? Uni qayerdan topyapti, farzand surishtirmaydi. Chunki haqqi u, Xudo bergan haqqi. Tushunarlimi? Bunga o'xshagan savolni mana nimalarda, kitoblarda, chetellarda bugungi kunda beradi. Bir bola musulmon bo'ldi, otasi o'zini dinida turibdi. Shu bola nima qiladi desa, ulamolar yo'q, uni haqqi, u boshqa dindagi otasidan ham haqqini olaveradi. Qonini to'yg'izishga, ustini kiyishga degan. Tushunarlimi? Vojib haq bo'lsa olaveradi. Ana shuni tushunib olishimiz kerak. Bu narsa internetga ham ko'p kelgan. Men javob berganman bunga. Mana shu ma'noda. Shuning uchun farzandlar ota-onalarini topganlarida shubhalari bo'lsa, o'zlariniki yetmaydi, ular otasining qaramog'ida bo'lgan bo'ladan bo'lsa, hariga shubhali narsani olishga haqlari bor. Taqvo qilaman, o'zimni unaqa narsalardan saqlayman desa, o'zlarining ixtiyori. Bu taqvo tarafi o'zlarining ixtiyori. Lekin fatvo tarafida ulamolarimiz bunga ruxsat bergan. Albatta bunaqa holatlarni bo'lishini hech qachon istamaymiz. Alloh taolo hamma otalarni, onalarni, farzandlarni halol pok, yaxshi bir taqvodor bo'lib yurishlarini nasib qilgan bo'lsin. Qiyomat kuni insonni bu dunyodagi faoliyatini baholash uchun, unga jannat yoki do'zaxni hukmini berish uchun amallari taroziga qo'yiladi. Taroziga ana shu qilgan ibodati, amali solihi, yaxshiliklari ham, yomonliklari ham qo'yiladi. Ana shunda yaxshilik pallasiga og'ir tosh bosadigan eng ulug' narsa husni xulq. Buni qarang. Chunki ana shu husni xulq ibodatni go'zallashtiradi. Namozga ruh kirdiradi, ro'zaga ruh kirdiradi, zakotga, hajga, boshqa narsalarga. Quruq yiqilib turish bilan, xushu huzu bilan, butun mohiyatini tushungan va butun vujudi bilan his qilgan ibodatning orasida albatta farq bor. Ana husni xulq o'sha. Demak, insonning qalbi pok, xushu bilan, huzu bilan ibodat qildi, ana shu husni xulqi uni qiyomat kunidagi tarozisiga og'ir bosadigan, demak, yuk bo'ldi.